Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv omborining to'g'oni 1-may kuni ertalab soat 5:55 da o'pirilishni boshlab, yaqin atrofdagi aholi uylarini suv bosdi. Tervoga bo'ldi, telefon bo'ldi. Turinglar ko'chaga chiqib qochinglar Jizzax tomonga deyishdi. Ko'chaga chiqsak shu ahvol hamma qochyapti, butun aholi bizni uydan suv omborgacha 1 kilometrda. Nima narsani olishni ham bilmadik, hujjatlari oldik. Mashinalarda anaqa odamlar qochyapti, Jizzaxga tomon shunaqa bir qo'rqinchli ovoz chiqyapti endi. Bir suv kuchli anaqada bostirib kelyapti-da endi. Suv bostirib kelayotgan paytida shu yaqin qolganda anaqa yurdi mashinamiz. Sardoba suv omboridan suv toshishi oqibatida 3 tuman Qo'rg'ontepa, Mirzobod va Oqoltin tumanlari aholisi evakuatsiya qilinmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra, birgina Qo'rg'ontepa tumanidan 11600 dan ziyod aholi evakuatsiya qilingan. Ayni paytda Mirzobod tumanidagi 8 mahalla, Oqoltin tumanidagi 10 mahalla aholisi xavfsiz hududga ko'chirilmoqda. Jumladan, Sardobadan evakuatsiya qilingan aholi Yangi yer pedagogika kollejiga joylashtirildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligiga ko'ra, suv toshqini natijasida asosan ekin maydonlariga zarar yetgan. Vazirlik hozircha zarar ko'lamini ochiqlamadi. Jabrlangan va halok bo'lganlar haqida rasmiy ma'lumot yo'q. 2020-yil 1-may kuni soat 5:55 da Sirdaryo viloyatida joylashgan Sardoba suv ombori dambasining 6-chi piket devorida suv chiqishi yuzaga kelgan. Natijada Sardoba tumani Qo'rg'ontepa aholi yashash punktiga suv kirgan. Suv bosishi xavfi mavjud bo'lgan aholi punktlarini xavfsiz hududlarga evakuatsiya qilish ishlari olib borilmoqda. Holat Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan to'liq nazoratga olingan. Rasmiy xabarda aytilishicha, toshqin oqibatlarini bartaraf etish uchun suv oqimlari Oqoltin tumani hududidan o'tuvchi Abay kanaliga tushirilib, Jizzax viloyatidagi Arnasoy ko'liga yo'naltirilgan. Hozirda dambadan suv chiqishi kamaygan. Favqulodda vaziyat oqibatlarini bartaraf etish ishlari davom ettirilmoqda, deyiladi rasmiy xabarda. Hali 30% suv chiqqan yo chiqmagan, mana bu urib ketgan joy, bu 4-sa hozir men gidete 15 km uzoqlikdan qanaq qilyapman. Devorning uzunligi, urib ketgan uzunligi 500 metr, 600 metrlar bu taxmini. Hali mana shuncha suv turibdi. 70% hech qancha suv chiqqan yo'q. Sardoba suv ombori qurilishi 2010-yilda Janubiy Mirzachol kanalining markaziy tarmog'i oqib o'tadigan hududda boshlangan edi. 2017-yilda qurilishi yakunlangan gidroinshootning suv sig'imi 930 million kub metr. Suv omborining balandligi esa 28.8 metr. Bundan 3 yil oldin Mirziyoyev Sirdaryo viloyatiga safari chog'ida Sardoba suv omborini borib ko'rgani va sun'iy dengizda lyuks katerda sayr qilgani haqida mahalliy matbuot yoritgan edi. Ana o'sha ikkita qoraning o'rtasi suv ombor urib ketgan joy, ochiq joy. Endi suv ombor urgan mana buni qacha kelgan. Mana oq joy hammasi suv. Mahalliy matbuot suv ombori qurilishi tashabbusi o'sha vaqtda bosh vazir lavozimini egallab turgan Shavkat Mirziyoyevga oid ekanini yozgan edi.